Hazır olup geledi. Kanı ol. Allahu akbar. Ana. Buyur, buyur, buyur. Allahu akbar. Allahu akbar. Akana namoz o'qiyapti. Balki kerakmasdir. Bunaqalarni ko'pini ko'rganman. Namoz ham o'qiydi. Kerak bo'lsa, qo'yur. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tinchlik bo'lsin. Allohumma assalomu alaykum. Jab yo'g'i g'alati bo'ldi-yu. G'alati emas, hammasi joyida. Qani, oldik. Assalomu alaykum. Qani aka, o'zingiz bitta chiroyli qilib to'st ayting. To'st? Ha. Mayli uka, to'st bo'lsa to'stda. Robbim Alloh, qiblam Ka'ba, dinim Islom, kitobim Payg'ambarim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tilimda oyati kalom La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh 18 ming olamni yaratgan Alloh turg'asib qo'yibdi yerni Alloh bo'y so'ndirib unga quyosh, oy va havoni go'zal qilib yaratdi odam atoni So'ng buyurdi farishtalarga sajda qilinglar deya odam atoga farishtalar sajda qildilar ammo azozil ketdi riyoga meni yaratding dedi olov nuridan insonni esa loy balchiq tubidan olim bo'lib dars berdim farishtalarga endi sajda qilayman odam atoga azozildan ranjigan Berdi unga qo'pol qilib shayton degan nom bosildi azozilga la'natli tamg'a bir umr jannatdan bo'ldi badarg'a shunda ham insonga qilmasdan ta'zim so'rardi Allohdan faqat bir izn bandang tufayli shayton bo'libman endi bir umr unga bo'layin dushman urab olay bandangni to'rt tomonini yemirib asta-sekin qalb iymonini yuraman uning yurak qonida ko'ramiz yurarmikin sening yoki mening yo'limda Insonga aql berdi yaratgan Xudo, evaziga hech narsa so'ramay, hatto muqaddas kitoblar orqali yo'lin ko'rsatib, tanla dedi haq yoki shayton yo'lin aql ishlatib. Shu bois odamga qasd bo'lib shayton qurdi inson ichida o'ziga makon. Odam atodan momo havo paydo bo'lgandan keyin ulardan zurriyotlar tarqala boshladi sekin. Odamlarda qolmadi zarracha vijdon, unutib Xudoni qoraydi iymon. Na uyat qoldi, na sharmu hayo, erkaklarda oru ayolda vafo, bir o'rinda ikkovlon yotib benikoh, bundan ham og'irroq bo'lurmi gunoh? Shunda ham qarang mehribon Alloh qutqarib jaholatdan bandalarin elchi qilib yubordi payg'ambarlarin. Odam atodan to hozirga qadar o'tdi 124 ming payg'ambar, ulardan Muso, Iso, xullas kalom, oxirgisi Muhammad alayhissalom. Rasulimiz payg'ambar bo'lmasdan hali Xiro g'origa bordilar ibodat qilgani. Shu vaqt Alloh farishtasi Jabroil kelib, sizni Alloh sayladi dedi payg'ambar qilib, nur bo'lib yoritgaysiz debon hayotni qalblarga jo qildi ushbu oyatni. Iqro. Bismi robbikal lazi xalaqo. O'qi. Seni yaratgan Robbingning nomi bilan o'qi. Quvonchdan muborak ko'zlari yoshlandi. Shukundan islomga da'vat boshlandi. Rasululloh da'vatda mahkam bo'ldilar. Ummatim deb jonlarini fido etdilar. Hazrati Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali raziyallohu anhumolar chin ummat bo'lay deb alayhi salomga sahobalar yo'l oldilar butun olamga. Sahobalar och yurdilar. Hamda yalang'och
majnuniy sifatda o'sgan soqol soch. Aytdilar: "Hoy inson, och ko'zingni och. Jannatga intilgin, sen do'zaxdan qoch." Tovonlar teshildi. Yo'l azobidan, insonni saqlagil deb go'r azobidan, qahraton qishlardan, yoz oftobidan, umid qilib Allohning savobidan zarurat bo'ldi kim, bo'ldilar shahid. Uylariga qaytmoqlik bo'lmadi nasib. Mujohid bo'ldilar olamni kezib, Alloh rahmat qilsin, jannat qilib. Bizchi yo'ldan adashdik sarobga boqib, kofirlarga ergashdik aroqni ichib, islomga qarshi jang qilib essiz, shuncha yil kofirlarga xizmat qilibmiz. Ajib zamonlar bo'ldi. Aka ukasini ko'zini o'ysa, jigari jigarini ayamay so'ysa, muslim muslimligini unutib qo'ysa, qiyomat bo'lib qopti xudo xohlasa. Kambag'al bechora ochlikdan o'lsa-yu, boylar pul sochish bilan ovora bo'lsa, kofirlar o'lganlaring yaxshi deb kulsa, xudo urib qo'ygan ekan bizlarni rosa. Shaytonning yo'lidan asrasin xudo, islomni iymondan qilmasdan judo. Bor ekan Alloh taologa haqiqiy shaydo, farzlarin vaqtida kechiktirmay qilaylik ado. Alloh harom qilgan narsalardan o'zini tiyaylik, Alloh halol degan narsalar bilan birga bo'laylik. Qur'oni Karimning, ilohiy kitobimizning Maida surasida 90-91 oyatlarida Allah haram kılgın. Allah haram kılgın dersene. İçmeyler ülkelerim. Mine dostum şuraya. Mayrı sağ olayım.